Jamiyatni tanazzulga olib boruvchi illatlardan biri korrupsiyadir. U odamlarga mavjud tizimga nisbatan ishonchsizlikni avj oldiradi. Poraxo'rlikka qarshi keskin kurash ketayotgan bir davrda ayrim kimsalarning nafs balosi oldida ojizligi faqat o'zlariga jabr bo'lmoqda. Surxondaryo viloyatining Jarqo'rg'on tumanida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish bo'limi boshlig'i ishga qabul qilish evaziga fuqarodan 500 AQSh dollari miqdorida pora talab qilgan. Korrupsiya jamiyat rivoji va taraqqiyotiga bolta uruvchi illatlardan biri ekanligi bot-bot takrorlansa-da, hamon oramizda bu illatdan tiyilmaydiganlar uchrab turibdi. Bunday qabihlikka qo'l uruvchilar esa asosan mansabdor shaxslar ekanligi insonni bir muncha mulzam qiladi. Odatda ishga qabul qilish uchun tegishli hujjatlar talab etiladi. Surxondaryo viloyatining Jarqo'rg'on tumanida sodir bo'lgan holatda esa tuman iste'molchilar huquqlarini himoya qilish bo'limi boshlig'i ishga qabul qilish evaziga fuqarodan 500 AQSh dollari miqdorida pora talab etgan. Qonun ustuvorligi taraqqiyot garovidir deya bejiz aytilmagan. Mazkur holat ham huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillari tomonidan vaqtida bartaraf etilib, mansabdor shaxs fuqarodan pora sifatida 4 million so'm pullarni olayotgan vaqtida jinoyat ustida qo'lga olindi. Ishga qabulish vakolatiga ega emasman. Bu harakatni noqonuniy ekanini tushunib yetdim va qilgan ishimdan pushaymonman. Afsuski, insonlar qilar ishni qilib bo'lib, bosh toshga tekkanidagina pushaymonlikni his etishadi. Biroq, so'nggi pushaymon o'zingga dushman deganlaridek, mazkur shaxs endilikda qonun oldida tegishli tartibda javob beradi. Mazkur holat yuzasidan Jarqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 118 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Abror Mamarahimov, Xolmat Ne'matullayev, Surxondaryo.